Mana plazmarez apparati stanogim sotilyapti. Yangi holatda, ishlatilmagan. Zarurat bo'lmagani uchun sotyapmiz. Chang bosib yotibdi mana, ishlatmayapmiz. Komplekt, hamma yo'g'i bor. Kompressor mana 200 litrli yangi bu ham. Mana belkasi. Ko'rishlari mumkin. Mana plazmarezda электрооборудование si. Mana ichlari holati ko'rishlari mumkin. Cho'tki holatda turibdi. Mana Jasik plazmarez мощный sidan bu. Kut 200 deganidan. Yangi turibdi. Kimga kerak bo'lsa, kelib ishlatib, ko'rib olishlari mumkin. Mana идеальный holat. Biz olgandik, bizga to'g'risi ishlamayapti. Даже ulaganimiz yo'q tokka. Chang bosib shunday ustini o'rab qo'ygandik. Ochiq yotibdi. Narxini 10 ming deyapmiz. Kelishgan joyi bor.